Uchta signalga, uchta signalga. Bu onayni sizda balgarkani motori bo'lsa, haq o'tadi mendan bular. Bu bilan o'tsa, 160. Ola, ola. Ha, tezlikka qara, tezlik. Ha, qara. O'sha 180. Qanday o'tadi bu bilan? Qara. Ha, joning sog' bo'lsin. 200 ga chiqarib beraman, 200. 200 ko'r. Sendralarga bu 200 sentr orzu bu, hech nima. Jonim 220 ta ko'rsatgan keskin. Ha, joning sog' bo'lsin. Joning sog' bo'lsin. Kevosin endi ana jonivor qayerda qolib ketdi? Balki o'yla yo'q.